Xabaringiz bor, Prezident Shavkat Mirziyoyev muborak Ramazon hayitini nishonlash arafasida jazo muddatini o'tayotgan, qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Farmonga ko'ra, Qoraqalpog'istonda ham insonparvarlik tamoyili asosida 12 nafar mahkum af etildi. Hozir shu haqda. Davlatimiz rahbari tomonidan e'lon qilingan af etish bo'yicha farmon nafaqat Xolmurod Saliyevni, balki uning ota-onasi, aka-uka, opa-singillari, oilasi yuzidagi 1 yil 4 oylik hamni nari aritdi. Ayni hayit kuni oilasi bag'riga qaytgan Xolmurodni barcha shodu xurram ochiq dasturxon atrofida qarshi oldilar. Menga men uchun, biz uchun katta bir quvonchli kun bo'ldi. Sababi menga katta Ramazon oyining eng yaxshi hayit bayrami kuni, mana shuni xuddi mana eng bir quvonchli xabar ukamning afga chiqarib, prezidentimizning shunday qaror chiqarib yuborgani bo'ldi. Bu quvonchimni qanday yetkazishimdan bilmayapman. Xudoyim, prezidentimizga ming ming rahmat. Menekay oilasiga keldi, ota-onasining bag'riga keldi. Bolalarini quchoqlab o'pib, quvonchlarini hamma ko'z hammaning oldida quvonchlarini bo'lishyapmiz. Ming rahmat prezidentimizga. Doim endigi yo'lda yo'ldan adashmagay. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2024 yil 8 aprel kungi jazo muddatini o'tab o'tirgan qilmisdan chin ko'ngildan pushaymon hamda tuzalish yo'lini o'tgan bir topar shaxslar apetit to'g'risidagi 61-chi sonli prezident farmonidan tekor Qoraqalpog'iston Respublika bo'yicha 12 shaxslarimiz afv etilib, bugungi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar ministrligi, jamiyat xavfsizlik xizmati hamda aymoqlik probatsiya toparlar tarafidan ularning jamiyatga qaytaruv barisida sotsial bemestiruv jumislari olib borilmoqda. E'lon qilingan af farmoniga binoan Qoraqalpog'iston Respublikasidan Xolmurod Saliyev bilan birga yana 2 nafar ham yurtimiz Bayramboy Allaniyazov, Marat Sharibayevlar ham o'z oilasi bag'riga yetib keldilar.